Xullas, o'rtoqlar, mamlakatda odamni yashashdan bezdiradigan va qochib tashlab boshqa yerga ketishim kerak ekan degan shu xulosaga olib keladigan sabablar haqida aytadigan bo'lsak, afsuski shularning qatorida bugun odamlarda o'zini xususiy mulkini daxlsiz emasligi bilan bog'liq. Shaxsan agar men o'zim yashayotgan uyim yo meni egalik qilayotgan mulkim birov tomonidan zo'rlik bilan tortib olinmaydi deb ishonsam va qonunlar meni shunga muhofaza qilishiga ishonsam, men shu mamlakatda qolishga va shu mamlakatda kelajagimni qurishga harakat qilaman, investitsiya kiritaman, pul tikaman va hokazo. Lekin qachonki bu qora sedana yog'i ming dardga davo. Hoziroq buyurtma bering. Rossiyaning barcha shaharlariga yetkazib berish xizmati mavjud. Sedana haqida payg'ambarimiz nima deganlar? Alaykum bi hadhihi al-habati as-sauda. Fa inna fiha shifa min kulli da'in illa as-sam. O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Bu kafolatlar faqat qog'ozda bo'lib, amalda bo'lmasa, amalda sudlarimiz huquq muhofaza qilish idoralarimiz uni ta'minlab bera olmasa va amalda bir zo'ravon amaldorga yoki zo'ravon pullar biznesmenga meni joyimni tortib olib olsa, uy joyimni buzib tashlasa istagan vaqtda, qonunlarga amal qilmay zo'ravonlik qilsa, qachonki meni joyimni noqonuniy buzib tashlasa-da bu haqda shikoyat qilsam, aksincha o'zim ustimdan jinoyat ishlari ochilsa va bosim qilishsa, albatta bunaqa mamlakatda yashashdan ne hojat degan savol bo'ladi. Va afsuski oxirgi vaqtlarda meni ham juda ko'p o'ylantirayotgan masala shu bo'lyapti. Oxirgi daqiqa, oxirgi onlargacha bu noto'g'ri. O'zbekistonda qonun ustuvor va bu qonun ustuvorligiga men ishonaman, buni ustuvorligini ta'minlash yo'lida men hissa qo'shaman degan xohish meni ushlab turibdiki, yo'q, bu yolg'on bo'lsa kerak deb. Lekin unaqa emas. Afsuski, oxirgi tomchi ishonchlar ham yo'qolib boryapti. Va bir qanaqadir tomchilar qolgandir. Balki bordir yana ham ishonch yo'qotmaylik degan ma'noda ozgina tomchilar qolyapti. Bu mamlakatda yashashga, xususiy mulk daxlsizligiga ishonishga sabab bo'ladigan. Lekin to'g'risi mani kundan kunga ishonchim yo'qolib boryapti. Va go'yoki menda tasavvur bo'lyaptiki, bu mamlakatda tanishi bor amaldorlar va puli bor odamlar hamma narsani sotib oladi, qonunlar o'shalarning yo'lida ishlaydi degan narsa ko'proq mani tajribamda, mani ko'z o'ngimda o'zini isbotini topyapti. Shuning uchun ayniqsa xususiy mulk daxlsizligi masalasida mana bugun ham bir sud ishidan o'zim chiqdim. Hozir shunga juda ham tushkun kayfiyatda bo'ldim. Nimagaki biz ishongan sudlarimiz adolatsiz ravishda boylar, puldorlar, amaldorlar birovni joyini shunchaki o'zi xohlab olib qo'yib, buzib tashlab, boshqa narsa qurib, biznes uchun foyda qilishi mumkinligiga shunchaki imkoniyat sharoit yaratib berib o'tiribdi biz adolatli sudlarimiz. Qonunlarga qaramayapti. Bitta hokimni qarorini bekor qilishga, noqonuniyligini ko'rib bilib tursa ham, lekin bekor qilishga jur'ati yetmayapti ayrim sudyalarimiz. Va biz afsuski o'shalarga taqdirimizni topshirganmiz odamlarni. Qachonki jur'ati bo'lmagan, mustaqil bo'lmagan sudlarga biz bunaqa endi sudyalar ichida yaxshilari ham bor, lekin afsus jur'atsizi bitta-ikkita bo'lsa ham ko'pda. Qachonki ularni ixtiyoriga odamlarni taqdirini tashlab qo'ysak-da, yana shu mamlakatda yashasak qanday bo'ladi bu? Bilasizmi, ko'p aytaman, O'zbekiston xususiy mulk daxlsizligi va adolatli sud qarori orqali, kompensatsiya orqali shu mulkni snos qilishi mumkinligi, oddiy aytganda mulk daxlsizligi reytingida O'zbekiston 139 ta davlat ichida butun dunyoda 138-chi o'rinda turadi-da. Bilasizmi, meni nima hayron qoldiradi? Nimaga biz 139-chi o'rinda emasmiz? Xususiy mulk daxlsizligi degan narsa deyarli ishlamayapti amaliyotda.
biz o'ylardik ki, mana o'ylardim, qonunlarni muhofaza qilishni kuchaytirishimiz kerak. Shu tartiblarni belgilashimiz kerak. Odamlarni xususiy mulk daxlsizligini qonunlar, konstitutsiya orqali muhofaza qilib qo'yib, shu zo'r qonunlar chiqarsa bo'ldi, bu yaxshi bo'lib ketadi degan fikr bor edi. Amalda bunga harakat qilardim. Lekin bilasizmi? Bu ana shamol tepkirmoni bilan kurashdagi gap ekanda, qonunni qabul qilish bilan lekin u amalda ishlamasa, sudlarimiz unga qaramasa, jur'atsizlik qilsa, huquq muhofaza qilish idoralarimiz qaramasa, faqat o'zini foydasiga kelganda ishlatsa bunaqa qonun huquqlarni. Buni foydasi yo'q ekanda amalda qonun qabul qilib qo'yish bilan yo qaror qabul qilish bilan hech narsa amalda ishlamasa foydasi yo'q ekan bor-ku. Hech qanaqa rivojlanish, o'zgarish bo'lmaydi. Hech qanaqa investor kelmaydi bizga. Keladi, o'g'ri muttahamlari keladi. Haloli kelmaydi. Biz qanaqa jamiyat qurmoqchimiz o'zi? Qonunda yozib qo'yibdi, konstitutsiyada xususiy mulk daxlsiz deb. Mumkin emas uni roziligisiz tortib olish. Toshkent shahrida bo'layotgan ishlarni ko'rsangiz, davlat manfaatini qiyofasida o'zini biznes manfaatlar soqqa qilib yotibdi. Amaldori ham bor, biznesmeni ham bor, noinsoflar. Odamlar norizo qilib qurilishlar qilishyapti. Nahotki shunaqa mumkin bo'lsa. Sudlarimiz bunga shunchaki qarab turib, uni qo'llab-quvvatlab qaror chiqarib beryapti yana. Qanday buni qabul qilish mumkin? Men shokdaman to'g'risi, men O'zbekistonda bunday ishlar bo'layotganligini qabul qila olmayapman. Umuman shok holatdaman to'g'risi. Hukumat qaror qabul qilib berdi. 2019 yil noyabr oyida 911 sonli degan aytayapti. Hokimiyatlar davlat jamiyat ehtiyojiga kiradigan qurilishlar bo'lsa, fuqarolarni ko'chmas mulklarini majburiy buzdirish talabi bilan chiqishi mumkin agar fuqaro xohlamasa. Chunki u davlat jamiyat ehtiyoji, u yo'l bo'lsa, u ko'prikmi, u harbiy qanaqadir obyektmi yoki metromi, shunga o'xshash o'zi holatlar o'shanaqa bo'lsa, fuqaro norozi bo'ladigan bo'lsa ham, hokimiyatlar sudga murojaat qilib, sud orqali uni kompensatsiya pulini berib, majburan ko'chirib buzdirish mumkin degan narsa bor. Bu hukumatda 911 qarorida ketgan. Lekin bilasizmi nima? Mana shu qarorga umuman amal ham qilishmaydi. Eng yomoni hokimiyatlar. Masalan, Toshkent shahar hokimiyati, bilib turibman-ku. Buni deputatlar kengashi tasdiqlab berish kerak, xalq vakillari. Qaysi joy buzilib, snosga tushib, davlat ehtiyoji olinadigan bo'lsa. Bu deputatlar kengashidan o'tkazmayapti ham, roziligini ham olmayapti deputatlar. Shart qarorni chiqarib, fuqaro norozi bo'lsa, qaysidir biznesmenga qaror chiqarib beryapti-da tadbirkorga. Fuqaro norozi bo'lsa, shart sudga berib yuboryapti. Yana hokimiyat emas. Ana biznesmen tadbirkor o'zi sudga beryapti, lekin qarorda yozib qo'yibdi, baraka topkir faqat hokimiyat beradi sudga. Chunki u davlat ehtiyoji bo'lganda deyapti. Yo, bu yerda tadbirkorni o'zi fuqaroni berib yozdi majburan. Mana buzdirib tasha, meniki davlat ehtiyoji. Baraka topkir u tadbirkor davlat ehtiyojini ham olmayapti yerda. Dom qurish uchun, magazin qurish uchun birovni joyini buzdirib tashlayapti. A bizning sudlarimiz, sen hokimiyat emassan-ku, sen tadbirkorsan-ku, sen nima haqqing bor? Boshqa birovni sud anaqa berib, majburiy ko'chirishga beryapsan sen joy deb so'ramayapti hamki. Ha, qonuniy, davay, buzaversin, ko'chiraversin, suraversin deb. Baraka topkur sudlar, sudyalar, ertaga siz ham uyingizni shunday buzishga kelganda ahvolingizni ko'raman. Ana sizlarda shunaqa qilayotgan ishlar, ana shunaqa adolatga ko'z yumayotganinglarda oqibatida jamiyatda odamlarni qonunlarga, adolatga ishonch o'lib boryapti. Va sizlarda qilayotgan shunaqa adolatsiz qarorlarga, qonunlarga qaramay jur'atsiz chiqarayotgan qarorlar oqibatida odamlar O'zbekistonda yashash kerak yo'q ekan degan fikr paydo bo'lyapti. Men ham o'ylayapman to'g'risi. Nima qilish kerak? Toki sudyalarimiz, tuppa tuzuklari bor-ku ichida adolatli. Nu qo'rqoqlari ham bor-da endi mayli. Qachonki sudyalarimiz qonunga qarab qaror qabul qilmasa, qonun buyoqda turib, umuman boshqa narsalarga qarasa, jur'atsizlik qilsa, to'g'ri nima deyish mumkin? Demak, biz ham chiqib ketishimiz kerak. Ertaga meni ham kelib uyimni buzishlari mumkin. Meni ham mulkimni tortib olishi mumkin. Menda ham bir
yaşatken joyunda zoravon paydo bo'lib, soqqani tikib, manoni joyini buzib berdisa, demak, meni ham joyimni buzib tashlashlari mumkin. Qani xususiy bu daxlsizlik, qani konstitutsiyaning talabi? O'rtoq sudyalar, sizlarni mana shunaqa jur'atsiz o'rtoq hokimlar sizlarni ana tadbirkor bilan soqqa ishlayman deb odamlar norizo qilib joyini buzib tashlashlar oqibatida O'zbekiston 139 ta davlat ichida 138-chi o'rinda turibdi. Shunga ham rahmat, 139 da bo'lishimiz kerak edi. Chu hayronman, nimaga biz 139 damasmiz o'zi?